Ayıcan ıhtıçımız bəremge. O klienti taqıp keliler digendi. Vay, albatta taqasan. O senge cüdeyem yarışadı. Sen emege çayını içmeysen ha? Kanı bula kal. Maytapki keç kalasla bulmasa. Keç kalmayımız Ayıcan. Çapıp çapıp baramız. Vay, uzun ne çakan kızalaklarım. Maşallah muhlislerim. Hazır yetibaringizga. Yarım soatdan so'ng ilmiy kengash boshlanadi. Bu Navroz qayerda qoldi ekan-a? Voy. Navroz shogirdingiz. Bilasiz-ku, aniq puxta yigit. Xavotir olmang, hozir kelib qoladi. Axir bugun doktorlik ishingizni birinchi taqdimoti. Asabiylashmang, dadasi. Ye. Ana. Keldi shekilli. Ha. Ol choyini iç. Qani? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ke. Assalomu alaykum oyna. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi keldingizmi? Ha, keldim. Sog' salomatmisiz? Ha, uzr. Ozgina kech qoldim. Olib keldim mana. Hujjatlaringiz 10 nusxadan qilib fayllarga joylashtirib qo'yganman. Voy. Chizmalarchi. Chizmalarni chiqartirib, devorlarga osib qo'yganmiz. Ha, yaxshi. Hammasi tayyor. Baraka toping. Institutdan bo'lsa kerak. Navroz. Ha. Navroz. Eshitaman. Chizmalarda xato yo'q. Chizmalarda hech qanday xato yo'q. Har birini qayta-qayta sinchiklab. Va alaykum assalom. Ozod. Matnlarim tayyor. Yaxshimisan? Tinchlikmi? Nima gap? Siz ham shoshayapsizmi? Mana. Mavzular. Ha, bo'ladi. Onamga nima qildi? Nega oldinroq xabar bermading, ha? Bilmasmish. Doktor chaqirdinglarmi o'zi? Yaxshi. Men yetib boraman. Men hoziroq yo'lga chiqaman. Bo'pti. Xo'p. Tinchlikmi dadasi? Onam. Voy. Nima qipti u kishiga? Yaxshimilar, Oyiz ustoz. Gapiring, nima bo'pti? 3 kundan beri yotib qoptilar. Voy, o'lmasam. Qachon yo'lga tushamiz? İlmiy kengashdan keyinmi? Yo'q, hoziroq. Navroz. Ha, xo'p. Bo'la qol, choyini ich. Hamma hujjatlarni olib borib. Ye, bo'la qol. İlmiy kengash kotibiga topshirgan. Xo'p, bo'ladi. Xo'pmi, agar istashsa o'zlar ko'rib chiqaverasiz. Meni kela olmaganim sababini ularga tushuntirib qo'y. Aytingiz, yig'lama, ustoz. Xavotir olmang. Oy, tuzalib ketsinlar. Tezroq yetib bor. Xo'p, xo'p. Mayli, yaxshi boring. Voy, dadasi. Fan doktori bo'lishingizni hammadan ham oyimiz juda-juda istagandilar. Bormasangiz, o'zi yo'ni, ko'zi yo'q deb paytdan foydalanadigan raqiblaringiz ishingizni yo'qqa chiqarishmasmikin? Chiqarishsa chiqaraverishsin. Agar peshonamga bitilgan bo'lsa, bir kun fan doktori bo'larman. Voy. Onam o'lim to'shagida yotsalar, u men borib bemalol ma'ruza qilamanmi? Yo'q. Onamga biror kor hol bo'lsa, o'zimni umrbod kechira olmayman. Ha. Oybek, hozir men tez kiyinib chiqaman. Yo, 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 yo. Siz ketsangiz, bolalar yolg'iz qoladi. Ha, ularni ham olib ketamiz. Bolalarni o'qish qolib ketadi. Voy. Siz qolavering. Agar zarurat bo'lib qolsa, o'zim xabar beraman, borasiz. Xo'p, dadasi. Xo'p. Xo'pmi? Bizdan uydagilarga salom aytinga. Oyjonim, tezroq tuzalib ketsinlar. Aytganingiz kelsin. Xayr, dada. Xo'p, yaxshi o'tiringlar, qizalarim. Yaxshi borib keling, dadajon. Rahmat, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi boring. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin. Ehtiyot bo'ling, dadasi. Xo'p. Qani tezroq. Xayr. Bu soch ilm-u fan yo'lida xizmat qilib oqardi. Bir umr o'qidim, o'rgandim. Ilmimni yoshlarga o'qitdim, o'rgatdim. Ilm yo'lidan bordim. Yangi ixtirolar qilishga, o'zimdan so'ng avlodlarga olimona ishlarimni qoldirishga intildim. Yosh ulg'aygan sari
O'zingizga beriladigan savollar ko'payib borar ekan. Lekin ularga javob topish u qadar oson emas. Lekin endi ko'pdan beri bir savolimga javob topolmay qiynalaman. Umrim shuncha tez o'tdimi? Ey, oyog'ing tagida o'rlashma. Assalomu alaykum, rais. Ye, Qodirboy yaxshimisan? Yaxshimisiz. Rahmat. O'zi hozir oldingizga ketayotgandim. Tinchlikmi? Do'konga soliqchilar keldi. Ancha kamomat chiqdi. Shunga nasiyaga olgan mollaringizni pulini bersangiz, kamomatni yopardim. Ye, bu senda meni qancha qarzim bor ekan? 30 ming rubl. 30 ming? Ha? Ahvolga shuncha bo'lib ketgan bo'lsa, ey. Bo'lishi mumkin emas. Rais, men amallab kassaga 15 ming kirim qildim. Siz ham baholi qudrat yordam bersangiz, kamomatni yopardim. Qodirboy, siz qilmagin, pul shuni beraman. Bir ertami, indimi beraveraman, xo'p? Bo'ldi, siz qilavermagin, xo'p? Rais. Bo'ldi, beraman, beraman. Men qiyin ahvoldaman. Rais. Beraman dedim-ku. Ha, Shirin, ol qizim. Nom mana oyijon, ovqatingiz, oling. Oloybek, kelinglar, o'tiringlar o'zingizlar ham. Qoshig'ingni ol. Bismillahir Rohmanir Rohim. Dadangga olib qo'ydingmi? Ha, olib qo'ydim. Ovqatingizni yeyveringlar. Yaxshi keldingizmi, dadasi? Ha. Hammasi jonga tegdi. Tinchlikmi? Yemagan somsamga pul to'laydigan ko'rinaman. Voy o'lmasam. 10 kun avval kelgan taftishchilar yana kelishdi. 15 ming kamomat chiqdi. Bu raisning qarzi dedim. Olgan narsalarini yozib qo'ygan daftarimni ko'rsatdim. Bu yerda raisning imzosi yo'q deb turib olishdi. Boshqa haqligimni isbot qiladigan hech qanday hujjat ko'rsata olmadim. Ertaga rais bilan birga so'roq qilishar ekan. Ertaga? Ha. Rais, men sendan nasiyaga narsa olmaganman. Sendan hech qanday qarzim yo'q deb turib olsa nima qilaman? Yaxshi niyat qiling, dadasi. Rais shunchalar noinsof odam emasdir. Yaxshilikning tagi teshik bo'ladi deb shunga aytarkanda. Uf. Kiring, ovqatingizni yeb oling. Hammasi yaxshi bo'lar, dadasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toyirim. Toyirim. Men hozir rais bilan gaplashib, maslahatlashib kelyapman. U sizdan hech qanday mollarni qarzga olmaganligi to'g'risida yozma ma'lumot berdi. Nima? Ha, shunaqa. Mana. Mana marhamat o'qib ko'ring. Sizga bir hafta muhlat. Kamomatni joyiga qo'ying. Aks holda qamalasiz. Sog' bo'ling. Hech kim sizni majburlayotgani yo'q-ku. Nega o'zingiz ko'ngilli bo'lib urushga boraman dedingiz, dadasi? Nima qilay? Buncha katta pulni urush davrida topish mushkul. Kimga yalinib boraman? Raisgami? Ko'rin turibdiki, rais qarzdan tongan. To'g'rirog'i, u pulni to'lamaslik uchun soliq nazoratchilarini ishga solgan. Ular raisga yo'l ko'rsatishgan. 4 kundan beri
qarz so'rab bormagan eshigim qolmadi. Bari befoyda. O'zingda yo'q, olamda yo'q deganlari shuda. Qodir aka. Qamalib sharmanda bo'lganimdan ko'ra urushga ketib qahramonlarcha halok bo'lganim yaxshi. Biz nima qilamiz? Ey bonu. Ko'pga kelgan to'y. Boshqalar qanday yashayotgan bo'lsa, sizlar ham shunda yashaysizlar. Ota-onamiz, aka-ukalarimiz tirik-ku, qarab turishar. Qodir aka. Kızım. Dedecan. Omon bo'linglar. Oy borib, omon qayting dadasi. O'g'lim, sen katta yigit bo'lib qolding. Onangni hech qachon xafa qilmagin. Xo'p, dada. Hamma aytganlarini qilinglar, xo'pmi? Xo'p. Xo'p. Yaxshi qilinglar. Dada, dushmanlarni majaqlab keling. Albatta, o'g'lim. Albatta. Yaxshi qolinglar. Xayr dada. Xayr dada. Xayr. Xayr. Tezroq qayting dada. Azizam, yolg'iz o'zing bolalar bilan qiynalmayapsanmi? Menda xavotir olmanglar. Ukrainadagi harbiy qismga kelib joylashdik. Karantin ham tugadi. Qasamyod ham qabul qildik. Avtomatdan foydalanishni ham o'rganib oldik. Endi xudo xohlasa jangga kiramiz. Meni duo qilib o'tiringlar. Fashistlarni dodini beray. Bolalarimni quchoqlab o'pib qo'y. Seni quchib qoluvchi Qodir. Thank you.
Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Dadamdan xat bormi? Ha, bor. Ha, unda bering. Hozir. Hozir. Xo'sh. Mana. Rahmat. Hey. Onangni qo'liga ber, xo'pmi? Xo'p. Ha, zimrasha. Ha, amaki. Tag'i yo'qotib qo'yma. Xo'p, bo'ladi. Voy, qani. Qani ber. Mana. Mana. Nima yozibdilar? Bonu. Hozir Moldaviyada jang olib boryapmiz. Fashistlar yengilmoqda. Qo'rqib ortlariga qocha boshladilar. Lekin osonlikcha jon bermayapti gazandalar. Onasi, agar qiynalsang, bu xatni ko'tarib raisning oldiga bor va uni ko'rsat. Men ham o'qiy. Opangi ko'rsat, bor. Xo'p. Rais, siz tufayli 5 farzandimni Toshkentda qoldirib, jang maydonida qon kechib yuribman. Sababini o'zingiz yaxshi bilasiz. Siz mendan 30 ming qarzsiz. Allohni o'rtaga qo'yib qasam ichaman. Buni inkor qilsangiz, do'zaxi bo'lasiz. Vaqti-vaqti bilan bolalarimga yordam berib turing. O'ylaymanki, xotinimni xafa qilib qaytarmaysiz. Bunu o'kenga olib qo'yamiz. Oljon, semizmi? Meni qornim to'q bo'lam. Yur. Bodo oldingizga bir qop oltin va yoniga bebaho hikmatlar bitilgan lavh qo'yilganda qay birini olgan bo'lardingiz? Mana yana shunaqasidan bor. Qani, ko'raylik-chi, oching-chi. Ha, may, bo'ladi. Va ular Xo'sh. Qancha deyapsiz endi? Beravering, opa. May. Mana, rosa bo'ling. Yana ozroq qo'shib bering. Hammaga. Bolalaringizga ishlatasiz. Keling. Qo'lingizni oching.
İlahi amin. Berekesini versin. Uruş tezrah tügesin. Kıyınçiler ötüp geçsin. Amin. Allah ekber. Kızım, senge bu hatını berişke istihala kılıp yürüp bana. Uruşunu atı ötsün kızım. Atı ötsün uruşunu. Ne buldun? Ne buldun sizge? Otentrik. Otentrik. İşteyemsem otentrik. Trikler Aycan. Yalan yazılgen. İşanmayım ben otentrik. Ha olma gelin. Oğlum otentrik. Ha trikli Aycan. Kani kel kızım. Kel aka. Qadi nurli. Rasmga tushamiz a? Qani kızım? Hamma xursandmi? Kayfiyatda. Diqqat tushamiz. Menga qaranglar. Hamma kulib tursin. Bir, ikki, uch. Olindi. Ona. Meni mehribon, bardoshli, vafodor onam. Biz 5 yetim bolani katta qilaman deb onam qancha sinovlarni boshdan o'tkazmadi. Kimdir eshik ochar, kimlardir yopar.
ham bular kimlardur kopar kimdir eşik açar kimlardur yapar kimdir malham bular kimlardur kopar kimdir sakin derya kimlardur çopar kimdir sakin derya kimlardur çopar Nima qildi? 4 kundan beri qar so'ra bormagan eshigim qolmadi. Nima ilm olami bedarvozami? Простите, а что с его личностью? Bu masalani o'zimiz hal qilamiz. Sizningcha biz ahmoq ekanmiz-da. Suymaganga suykaladigan odatim yo'q. Nimaga siz birdaniga arazlashga o'tib oldingiz? Shunga Yaxshisi bu haqda tortishib o'tirmaylik. Sen menga tegma, men senga tegmayman, deng. Xada. Nima, men shartlashilgan puldan quruq qolamanmi? Olasan pulingni. Bu gapni Oydinga aytish kerakmi-kin? Yig'lama. Siz hozir birinchi o'rinda o'zingiz sog'ligingiz haqida qayg'uring. Qabul qilish, qilmaslik sizning ixtiyoringizda. Vijdonim buyurganini qildi. Uçup gelir mi de? Rakiplerim kapı şükür amanlar Halkım hizmet tüger şeymet amanlar Men senden razı emasman Sen kimge akıl örgüt etsen? Men hamhatalı işi Qabul qilolmayman. Tez yordammi? Tushundingmi, bilib qo'y. Tushundim. Raqiblarim ko'p. Shukr qilaman. Xalqim xizmatiga shayman hamorman. Yaxshiga yaxshi yovga yomonman Yaxshiga yaxshi yovga yomonman Umrimning borcha xalqim to
hamon men. Buni